Mazlumlar sizler bilan hazır. Sizler bilan Pulish Ashkuz kanalda ko'rganimdan juda ham xursandman do'stlar. Mana do'stlar bugün ham ajoyib bir sayt haqida video qildim. Shundan boshlaymiz do'stlar. Albatta bu yerdan pul ishlashni ko'rib chiqamiz do'stlar. Albatta videoni boshlashdan oldin shu oxirgi 2022-yil oxirgi yil ekan do'stlar. Shuning uchun hammaga kirib kelayotgan 2023-yil kirib ketgan 2023-yil uchun qalbdan tabriklayman do'stlar. Albatta 2022-yil ushalmagan orzular shu 2023-yil ushalishni istab qolaman do'stlar. Albatta bizning YouTube kanalimiz ham 2022-yil anchagina muvaffaqiyatga erishdim. Mana do'stlar, mana shu qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli mana 238 ta obunachiga yetishdik do'stlar. Bu juda ham yaxshi natija. Men uchun juda xursandman do'stlar. Shuncha bundan keyin ham shu podeshka qilib like, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yish unutmang do'stlar. Albatta kanalimiz shunchaki rivojlanib o'z muxlislariga ega bo'lishini istayman do'stlar. Albatta bo'lmasa bizlar videoni boshladik. Do'stlar, mana shu saytga tashrif buyuribdi do'stlar. Albatta siz bilganingizdek do'stlar, Litecoin'ni Pix'ni tanıştırıp ötəmiz dostlar. Albatta bizlər Tron tarixi Pix-ni tanıştırdık. Dogecoin Pix haqqında video qıldım. Albatta Litecoin Pix sayt haqqında video qılmasam olmaz edi dostlar. Şun üçün 2022-ci ili salkam oxirgi günlərdə şu videonu qilishga qərar qıldım. Albatta 2023-ci ildə bundan ham sizə ajoyib bomba videolar kutib qaladı dostlar. Albatta kanalımızda yoqlaşmayın. Xo'p do'stlar, mana shu ro'yxatni o'tish juda ham oson qilyapmanim. Bu yerda verifikatsiya bo'lim do'stlar konkret ishlayapti, hech qanday muammo yo'q. Nimada verifikatsiya bo'lim o'tkazgandan keyin sizga bonus 10 ta funtni beradi. Do'stlar, mana begin roll tugmasini bosib, o'z nimalaringizni qabul qilib olsangiz bo'ladi mukofotlaringiz do'stlar. Xo'p do'stlar, men ro'yxatda o'tgan shu bir haftalar bo'lib qoldi. Bir hafta ham 5 gün bo'lib qoldi, 5 kun 6 kun bo'lib qoldi desam, 30% ga yaqinlashdim. Men shunchaki bu yerdan yig'ib-yig'ib pul o'ynayapman. Hozircha esa Litecoin'lar ko'paygani yo'q do'stlar, shunaqa. Xo'p. Shunaqa o'yin ochiladi. Bu yerda postoyanno ham shunaqa qilamiz. 250 ta, 500 ta, 1000, 3000, 12500, shunaqa 6000, 30000 va 20000 Litecoin'lar taqdim qilinadi do'stlar. Albatta sayt dizayni juda ham chiroyli. Albatta tepadagi bo'limni ko'ramiz. Depozit bo'limini ko'ramiz. Depozit bo'limi ham minimalka yo'q do'stlar. Albatta 1 dollar bo'lsa ham bu yerdan siz pul kiritib, Litecoin'ga kiritib, faqat Litecoin'ga 1 dollarlik Litecoin sotib olib, bu yerdan kirsangiz bo'ladi do'stlar. Shunaqa ajoyib sayt. Albatta saytni bizlar pul chiqaradiganlar bo'lim, pul chiqarish bo'limini ko'ramiz. Kimlar pul chiqardi? Surfers degan bo'limda bo'lishi kerak. Yo'q, adashim do'stlar. Setting bo'limida bo'lishi kerak. Do'stlar, setting bo'limida emas ekan, Pounty. Pul chiqarganlar bo'lim. Mana do'stlar. Mana 012 chiqardi. Litecoin 8 dollar chiqargan ekan do'stlar. Juda ham ajoyib. Xo'p, mana do'stlar, mana pul chiqarganlar, mana sayt 100% to'lovda do'stlar. 100% Litecoin Pix sayt to'lovda. Mana do'stlar, bir tur bir Litecoinni ko'proq chiqardilar, 93 dollar bo'ldi. Deyarli 100 dollarga yaqin. Xo'p, mana bu saytlar, sayt 100% to'lovda do'stlar. Bu haqida YouTube'lar juda ham video ko'p Litecoin Pix sayti haqida, lekin necha yildan beri muntazam to'lab kelayotgan ajoyib bir sayt. 3-4 yil bo'lib qoldi menimcha. Aniq bilmayman qachon ochilganini. Mana bu yerda yozib qo'ygan ekan, yo bu yerda kun yozib qo'yibdi, adashibman. Albatta anchagina vaqt bo'lib qoldi do'stlar. Bu bo'limni ko'rib chiqdik do'stlar. Albatta bizlar Games bo'lim ko'ramiz. Do'stlar, Games bo'limini alohida aytib o'tishim kerak. Men Games bo'lim uchun o'z strategiyalar taxlayman, lekin Litecoin'larim sal kamlik uchun strategiyalar o'xshamaydi do'stlar. Shuning uchun do'stlar, sizlar ham bu yerdan o'yinlarni o'ynab, o'yinlarni o'ynasangiz, levellaringiz ko'tarilib boradi do'stlar. Shuning uchun bu bo'lim ham
anchagina yaxshi bo'ladi do'stlar. Albatta azartga berilmaslik tavsiya qilaman. Shu kam Litecoin juda ham kam beradi. Shuning uchun ko'proq yig'ishimiz kerak. Yig'ishingizni agar siz depozit kiritsangiz, yig'ishingiz shart emas do'stlar. 5-6 dollar Litecoin'a kiritib, bu yerdan normal soqa qilib Litecoin'larni ko'paytirib olishingiz mumkin. 1-2-3 barobar do'stlar. Keyin chiqarib olsangiz ham bo'ladi. Shunaqa ajoyib sayt. Xo'p. Yana saytda sayt referral manzili ham bor. Referral manzili bor. Referral manzili qo'yaman. Mana referral manzili bor do'stlar. Men ham kommentariy yozib qo'yaman. Bemalol ro'yxatda o'tib soqqa qilishingiz mumkin. Sayt 100% to'laydi. Sayt hech qanday yolg'on yo bir nima sayt emas do'stlar. Litecoin Pix ham 100% to'laydigan ajoyib bir saytdan ham biri do'stlar. Faqat bu yerda sabr qilib, Litecoin'ni to'plab o'yin o'ynash kerak. Faqat sabr qilish kerak do'stlar. Shuning uchun shunaqa ajoyib bir saytni tavsiya qilib o'taman do'stlar. Albatta sayt manzili kommentda opisaniya yozib qoldiraman do'stlar. Opisaniyaga kirib sayt manzili hamma videolarimda ham sayt manzillari bor do'stlar. Hech qachon qidirib yurmang. Xo'p, shunaqa ajoyib sayt. Mana bugun shu bilan videomiz tugadi do'stlar. Kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbdan ham bir bor hammani tabriklayman do'stlar. Ishlaringizga omad, sog'-salomatlik. Albatta, soqqalar ko'paysin do'stlar. Albatta, internetda pul juda ham ko'p. Faqat yig'ish kerak, faqat sal sabr qilish kerak do'stlar. Shuning uchun sizlardan yana bir bor, ya'ni kirib kelgan yangi yil bilan tabriklayman. Oilangiz tinchlik, baxt yor bo'lsin. Keyingi 2023-yil yangi yilda, yangi 2023-yilda chatki videolar, bomba videolar bizni kutib qoladi do'stlar. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Keyingi videolarda diydorga ko'rishamiz. Xayr, sog'-salomat.